Joriy yilning 7-sentyabr kuni Jizzax viloyati Paxtakor tumanida kishi ko'nglini larzaga soluvchi noxush yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Yo'lga yotqizilgan asfaltni tekislash va preslashga moslashgan og'ir transport vositasi 6 yoshli bolani bosib ketgan. Afsuski, bola voqea joyida vafot etgan. Holat bo'yicha muxbirimiz Yorqin Sodiqov lavhasi. Paxtakor tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasiga qarashli yo'lga yotqizilgan asfaltni tekislash va preslash uchun mo'ljallangan og'ir transport vositasi boshqaruvchisi tumandagi Bog'ishamol qishloq fuqarolar yig'ini hududidagi ko'chalardan birini tekislayotgan vaqtida orqaga harakatlanayotganda velosipedda yurgan 6 yoshli bolani ko'rmay qolgan va to'qnashib ketib yiqilgan bola ustidan bosib o'tgan. Bu oldinchalab boryapti-da, oxiriga yetgan vaqtda zadniga aylayapti. Zadniga haydagan vaqtda velikchi velikda kelyapti-da, urilib yiqilyapti-da bayoq balon tagiga. Belga urilyapti. Velikda kelib belga urilyapti, to'g'rimi? Belga urilib kelib, u oldiga haydayapti, birinchi yosh bola kelayotgan bo'lgan, qaytargan uni. To'g'ri, qayt deb turib, to'xtab turib, haydab olgan. Keyin shu bilan haydab kelyapman dedi, bitta velik kelib turib urilib, o'sha yiqilgan bo'lgan. Orqaga qaragan ko'rinmagan, mana orqa galaratdan ko'rinmaganda. Afsuski 2016-yilda tug'ilgan bola voqea joyida vafot etgan. Uning yaqinlari holatni quyidagicha izohlaydi. Xabar yetgandan jon holatda yugurib keldik voqea joyiga. Texnika men ko'rganimda oldingi g'ildirak mana bu yerda. Orqangi g'ildirak mana bu yerda turibdi. Ichkariga ikki g'ildirakning orasiga mening nabiram kirib ketgan bo'lgandan keyin u haydovchining eshitmasligi oqibati, uning ehtiyotsizligi oqibati keyin nazar bo'lgan paytda boshi majja qilib yubordi. Holatga haydovchining beparvoligi, ish vaqtida xavfsizlik qoidalariga rioya qilmagani, haydovchi oldida uni ogohlantirib turuvchi yordamchi ishchilarning yo'qligi sabab bo'lgani aytilmoqda. Endi bu yerda hozir yo'l quruvchilarining aybi, avvalda tosh to'kayotgan paytda ham nazoratchilar bo'lardi, qizil bayroq bilan turib, odamlar chekara turinglar, bayroq turinglar deb turar edi. Shu yerda shu narsa bo'lmaganda, shundan keyin shunday sabab. Haqiqatan ham yomon narsa bo'ldi. Ayniqsa uni ota-onasini ko'rib, vijdonimiz qiynalib boryapti, masalan, o'zimizning ham. Hodisa yuzasidan ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Paxtakor tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasida profilaktik suhbat tashkil etildi. Unda korxona xodimlariga yo'llarni ta'mirlash jarayonida amal qilishi lozim bo'lgan texnika xavfsizligi qoidalari tushuntirildi. Hozirda holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda.